O'zbekistonda amakilar qo'lingizdan nimadir kelishini hech qachon bilib qolmasligi kerak. Ashundan foydalanishni boshlaydi. Mana rus maktabda o'qib, ruschani bilishimni bilib qolgandan keyin ruschadan tarjima qilmagan qo'shig'im qolmadi, ishonasizlarmi? Любой bitta ruschani biladigan odam to'xtatib, qani bir gaplashib beraylikchi, qiziqdi bizga, qiziq. Nimasi qiziq? Bilmaysiz ruschani hozir. Chang-chung atay yatay desam ham tushunmaysiz nima deyotganimni. Yo'q, men bloger olib ikkita katta odamlarga подписаться. Ammo Bravodagi otash akalarga ham подписаться ekansan. Hayotda qanaqa odam shular deydi. Andijon kelganim 2 soat bo'ldi. Ketishimdan oldin otash kuyib tursin, qarindoshlarni ham tanimagan. Qayerdan bilaman hayotda qanaqa odam? Bilmayman deyorish kerak. Bilmadda Novosibirda Elmurod aka bilan ko'rishdim deb qo'yganimdan keyin bu Elmurod aka qanaqa odam ekan hayoti? Zo'r odam ekan, motivatsiya berdi. Bosing uka dedi. Ha, uxlaganda hurra yotar ekanmi deydi. Nima men allatib uxlatib ko'ribman, kirib terib uxlatib qo'yapman. Yo sizlar birinchi marta ko'rishgan odaminglarga sizlarga motivatsiya uka bosing zo'r deb tursa, aka uxlaganda hurra yotasizmi yo Alibek Bayramda qanaqa harib bo'lgansiz? Shunaqa savol berasizlarmi sizlar birinchi marta ko'rishgan?